Assalomu alaykum, sizlar bilan Ibrohimov. Mani Dream Teamga taklif qilishdi, lekin bitta shart bilan. Man Speedrunner vs Hunterni 5 ta hunterga qarshi yutishim kerak. Men ularga qarshi o'ynab yuta olamanmi yo'qmi? Video davomida ko'ramiz. Yana bir gap, YouTube beradigan ma'lumot bo'yicha videolarimni ko'radigan odamlarni juda kam qismi podpiska qilar ekan. Agar video sizlarga yoqsa, podpiska qilishni unutmanglar. Get him, get him, get him. Get him. Good job, man. Obviously again. Boost train! Boost train! Boost train! Quick, someone go get away! Whoever's at the end. Oh, what's up? I'm gonna do it. Oh. Are you kidding me? Is this guy coming? What? Oh, no. Go back, guys. Are you seriously? I'm going to beat this game. George, get a phone. Oh. What? How are you right behind me? Don't let him get away. I'm out of hunger. Run away. Well, how is he? Don't worry, I'm waddling after him. Let's go. That map, where are you? Definitely. Stop map, sir. That map. Stop. Are you kidding me? Is this guy oh coming? My. What? No. Please, guys. Oh, yeah. No! Yes! Oh, my God. That map. I tried. Oh, my God. I tried. Oh, my God. George, I'm going to starve.
О, нормально. Yes. Oh. Oops. Oh no. Endi bir narsa aytaman. Faqat xafa bo'lmaysizlar. Bu video 1-aprel hazil edi. Hech qanaqa Dream George va hokazolar qatnashmadi bu videoda. Men prosta bo'rini olib, uni unga Dream shuna skinini qo'ydim-da, keyin ularni ursam, ular ana qilishadi, mani ketimdan qo'lishadi. Shunaqa qilib qildi videoni. Endi bu 1-aprel hazili kimgadir yoqmagan bo'lsa, nima xafa bo'lmaysizlar degan bittaman. Mana hozir ko'rsaman qanaqa qilib qilganimni. Mana bo'ri hosil bo'ldi, endi unga skinni beramiz va mana Dream tayyor. Survivalda bo'lsam, bu mani ketimdan qo'lishadi agar ursam uni. Keyin yonidagi boshqa bo'rilarga boshqa ism qo'yib, o'sha qaruvchi nimasini to'g'lab chiqdim. Keyin ular bittasini ursam qolganlari ham ketimdan quvlaydi. Shuning uchun mana hozir mana bu George'mida kimmidir quvotgan edim mana. Bularni tezligi o'shani odamnikiga yaqinlashtirdim, lekin jonini ko'paytirish esimdan chiqibdi. Shuning uchun bitta udarda o'lib qolishdi.